Assalomu alaykum, Avtocentr obunachilari. Yana sizlarga, xudo xohlasa, 2022 yilda ishlab chiqargan avtomat коробка Kobotimizni arzon narxda qo'yib berdik. Mashinamizni kraskalari 100% родной, aziz yurtdoshlar. Yumshoq balonlar qo'yilgan 4 ham. Yine salon qismi hech necha ximikat kraskalangan emas, o'zini родной ida turibdi. 71 ming kilometr o'zini halol yurgani, rullar, bunday pultlar o'rnatilgan, metan установка lari bor. Monitorli magnitofonlar qo'yilgan, bor oyoq tegina полик lar tashalgan. Klapanlarini ключ ham degan emas, sattin chiqildab ishlab turibdi. Xohlagan ustalaringizga ko'rsatishlaringiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, bu mashinani sizlarga 115 million so'm etib naqd pulga qo'yib berdik. Ikkilamchi kredit olaman deb bilganlar uchun 6 million so'm bilan bir pasport tekkazsangizlar, mashina полный otlaringizga o'tib, nomerlar ilib ketadi. Kime qiziqarli bo'lsa, bir like bosib beringlar oldin. Keyin manzilimiz Xonqa yo'li 9 oxiri Avtocentr salonimizda turibdi.